Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi ishimizni yakunlab oldik. Baxtiyorjon do'stimiz hozir tepa eshiklarni ochilishini ko'rsatib beradi. Baxtiyorjon, ko'rsatib bering. Xohlasa mana nasos yaxshilardan qo'yilgan nasoslar. Qattiq yo'q bo'lgan ta'limda sekin yo'q bo'ladi. Chasoyda farq qiladi, hurmatli obunachilar. Misol ko'pchilik nasoslik deydi, endi mahalliy tilda bu o'zi tortib oladigan. Lekin uni ham har xili bor. Misol narxida farq qiladi. 3,5 ming so'mdan boshlab 70 ming so'mgacha bo'lgan chasoylar mavjud. Eshiklari juda ham ajoyib chiqdi aka. Eshiklari juda yaxshi. Ruchkalari yaxshisidan qo'yilgan. Rangiga mos patsvit bo'libdi-da, juda ham chiroyli chiqdi. Polkalariga e'tibor qilasizlar. Polkalarni ko'rsating vaqti uchun. Bo'ldi. Polkalari. Ko'p o'rinli bo'libdi-da, Doston aka. Kiyim olish uchun joyimiz ham mana. Polkasini bitta tepadan ko'rsatib bering aka. Tepadan zo'rg'a kelib tursangiz. Mana, hurmatli obunachilar. Tepadan ko'rinishi. Xudo xohlasa juda ko'p narsa ketadi ichiga. Tepani ham oching, alohida bo'linmasi bor mana. Hammasi alohida bo'lgan. Endi qo'lim yetmayapti, yo xuddi mana shunaqa tarzda ochiladi. Qattiq yo'q bo'lsa ham Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, Universal akaga va Baxtiyorjonga murojaat qilsalaring. Bizni topishda qiynalmaysizlar. qiynalmaysizlar.